Bugun men juda muhim mavzuni tushuntirib beraman. Pensionerlarga ortiqcha to'langan pullarni qaytarish bo'yicha talablar kelishi boshlandi. Bu masala faqat pensionerlarga emas, ularning farzandlariga, boquvchisini yo'qotganlarga, nogironlik pensiyasi olayotganlarga, ishlayotgan pensionerlarga va hatto merosxo'rlarga ham tegishli bo'lishi mumkin. Agar siz yoki yaqinlaringiz pensiya, nafaqa, kompensatsiya yoki ijtimoiy to'lov olayotgan bo'lsa, bu videoni oxirigacha ko'rish juda muhim. Chunki ayrim holatlarda davlat organi sizga ortiqcha pul to'langan, qaytaring deb talab qo'yishi mumkin. Ba'zi holatlarda bu talab qonuniy bo'ladi. Ba'zi holatlarda esa fuqaro uni to'liq yoki qisman rad etishga haqli bo'lishi mumkin. Men bu videoda oddiy tilda tushuntiraman. Qanday vaziyatlarda pul qaytariladi? Kimlar xavotir olishi kerak, kimlar xavotir olmasligi mumkin? Talabnoma kelsa nima qilish kerak? Qaysi hujjatlarni yig'ish kerak? Va eng muhimi, hech narsani bilmasdan darrov pul to'lab yubormaslik uchun nimalarga e'tibor berish kerak? Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki bunday ma'lumotlar ko'pchilik oilalarning real puliga ta'sir qiladi. Oldin ko'pchilik pensionerlar pensiya tayinlangandan keyin uni oddiy oylik daromad sifatida qabul qilardi. Ya'ni karta yoki pochta orqali pul keladi. Odam ishlatadi, dorisini oladi, kommunal to'lovini qiladi, nabiralariga yordam beradi. Pensiya miqdori qanday hisoblangan, staj qaysi hujjat asosida olingan, ish haqi ma'lumotnomasi to'g'rimi yoki yo'qmi? Buni ko'pchilik chuqur tekshirib o'tirmaydi. Chunki oddiy fuqaro pensiyani o'zi hisoblamaydi. Buni vakolatli organlar, arxivlar, ish beruvchilar bergan ma'lumotlar va tizimdagi bazalar asosida hisoblaydi. Lekin hozir raqamlashtirish kuchaydi. Ma'lumotlar bazalari o'zaro solishtirilmoqda. Eski hujjatlar qayta tekshirilmoqda. Bir paytlar qog'ozda berilgan ma'lumotnomalar bilan elektron bazadagi ma'lumotlar orasida farq chiqmoqda. Natijada ayrim pensionerlarga sizga falon davrda ortiqcha pensiya to'langan. Siz ish haqi haqida noto'g'ri ma'lumot bergansiz. Siz ishlaganingizni bildirmagansiz. Sizning nogironlik holatingiz o'zgargan. Vafot etgan shaxs nomiga pensiya yechilgan degan talablar kelishi mumkin. Bu yerda asosiy savol shunday: ortiqcha to'lov paydo bo'lsa, uni kim qaytaradi? Har doim pensionermi? Har doim farzandlarmi? Yoki ayrim hollarda davlat organining o'zi xato qilgan bo'lsa, fuqaro javob bermaydimi? Men aynan shu nozik joylarni ochib beraman. Eng muhim qoida shuki, ortiqcha to'lovning sababi aniqlanmasdan turib, hech kim xulosa chiqarmasligi kerak. Agar ortiqcha to'lov pensionerning yolg'on ma'lumot berishi, hujjatni yashirishi, o'zgarish haqida xabar bermasligi natijasida yuzaga kelgan bo'lsa, unda pulni qaytarish talabi qo'yilishi mumkin. Ammo agar xato to'liq davlat organining hisob-kitobida, tizimdagi texnik xatoda yoki mansabdor shaxsning e'tiborsizligida bo'lsa, fuqaroning javobgarligi masalasi boshqacha bog'lanadi. Birinchi xavf guruhi. Pensiya tayinlashda noto'g'ri yoki shubhali ma'lumotnoma ishlatilgan shaxslar. Masalan, bir kishi 2018 yilda yoshga doir pensiyaga chiqqan. U 1990-1995 yillardagi ish haqi bo'yicha ma'lumotnoma topshirgan. O'sha ma'lumotnomada oylik ish haqi juda yuqori ko'rsatilgan. Shu sababli pensiya miqdori ham ko'proq chiqqan. Oradan bir necha yil o'tib, arxivdan qayta javob keladi va aslida o'sha davrda bunday yuqori ish haqi bo'lmagani aniqlanadi. Natijada pensiya jamg'armasi sizga 5 yil davomida har oy 300 ming so'mdan ortiqcha to'langan jami 2 million so'mni qaytaring deyishi mumkin. Bu holatda tekshiriladigan asosiy savol: ma'lumotnomani pensioner o'zi soxtalashtirganmi? Bilib turib noto'g'ri hujjat topshirganmi yoki uni korxona, arxiv, mas'ul xodim berganmi? Agar fuqaro rasmiy muhrli hujjatni olgan va uni topshirgan bo'lsa, uning aybi masalasi alohida ko'rib chiqilishi kerak. Ikkinchi xavf guruhi: ishlayotgan pensionerlar. Ayrim to'lovlar va ustamalar shaxsning ishlashi yoki ishlamasligiga bog'liq bo'lishi mumkin. Masalan, pensioner ma'lum bir kompensatsiya yoki qo'shimcha to'lovni ishlamaydigan maqomi bilan olayotgan bo'lsa, lekin amalda mehnat shartnomasi asosida ishlagan bo'lsa, tizim keyin buni aniqlashi mumkin. Deylik, pensioner 2022 yil yanvardan 2023 yil iyungacha qorovul bo'lib ishlagan, lekin tegishli organga bu haqda xabar bermagan. Shu davrda unga har oy 200 ming so'mdan ishlamaydigan pensioner sifatida qo'shimcha to'lov o'tgan bo'lsa, jami 3 million 600 ming so'm ortiqcha to'lov masalasi chiqadi. Bu yerda hammasi avtomatik emas. Qaysi to'lov aynan ishlamaslik sharti bilan berilgan? Xabar berish majburiyati yozma ravishda tushuntirilganmi? Ma'lumotlar mehnat bazasida bo'lganmi? Organ o'zi buni ko'ra olganmi? Bular tekshiriladi.
Uchinchi xavf guruhi. Nogironlik pensiyasi va nafaqasi oluvchilar. Nogironlik guruhi o'zgarsa, muddati tugasa, tibbiy ko'rikdan o'tish zarur bo'lsa, bu pensiya miqdoriga ta'sir qiladi. Masalan, fuqaro ikkinchi guruh nogironlik bo'yicha nafaqa olgan. Keyin tibbiy komissiya uning guruhini uchinchi guruhga o'zgartirgan yoki nogironlik muddati tugagan. Agar bu o'zgarish tizimga vaqtida tushmagan bo'lsa, bir necha oy yuqoriroq miqdorda to'lov davom etgan bo'lishi mumkin. Keyin esa ortiqcha to'lov deb talab keladi. Bu holatda fuqaro haqiqatan komissiyaga borganmi? Qaror qachon chiqarilgan? Ma'lumot qachon bazaga kiritilgan? To'lov qachongacha amalga oshirilgan? Ortiqcha summa qanday hisoblangan? Barchasi aniq ko'rsatilishi kerak. 4-xavf guruhi o'quvchisini yo'qotganlik pensiyasi oluvchilar. Masalan, farzand otasi yoki onasini yo'qotgandan keyin pensiya oladi. Agar u 15 yoshga to'lsa yoki kunduzgi ta'limda o'qimasa. Ayrim holatlarda to'lov to'xtashi kerak bo'ladi. Lekin odamlar ko'pincha pul kelayotgan ekan, demak to'g'ri deb o'ylaydi. Misol uchun, talaba kunduzgi ta'limdan sirtqiga o'tgan, lekin bu haqda xabar bermagan. Pensiya esa yana 8 oy davom etgan. Har oy 800 ming so'mdan jami 6 million 400 ming so'm masala bo'ladi. Bu yerda ham asosiy nuqta to'lov shartlari qanday, o'qish shakli qanday tasdiqlangan. Talaba yoki vasiy o'zgarish haqida xabar berishi shart bo'lganmi? Talabnoma nimaga asoslangan? 5-xavf guruhi vafot etgan pensioner nomidan pul yechilgan holatlar. Bu eng og'ir va eng ko'p nizoli vaziyatlardan biri. Ba'zan pensioner vafot etadi, lekin kartasida pensiya kelishda davom etadi. Farzandi yoki qarindosh kartani biladi va pulni yechadi. Keyin davlat organi buni aniqlab, vafotdan keyin to'langan pensiyani qaytaring deydi. Masalan, pensioner mart oyida vafot etgan, lekin aprel, may, iyun oylarida har oy 20 million 200 ming so'mdan pul tushgan va yechilgan. Jami 3 million 600 ming so'm qaytarilishi talab qilinadi. Bu holatda odatda vafotdan keyin to'langan va qonuniy asos bo'lmagan pul qaytarilishi kerak bo'ladi. Agar pulni aniq bir shaxs yechgan bo'lsa, talab o'sha shaxsga qaratilishi mumkin. Agar pul hisobda turgan bo'lsa, qaytarish texnik jihatdan osonroq. Lekin pul ishlatib yuborilgan bo'lsa, nizoga aylanadi. 6-holat pensionerga umuman aloqasi bo'lmagan hisob-kitob xatosi. Masalan, tizimda indeksatsiya noto'g'ri qo'llangan, bir xil ustama 2 marta qo'shilgan. Yoki dasturdagi xatolik sababli bir oyda 2 marta to'lov o'tgan. Pensioner hech qanday yolg'on ma'lumot bermagan, hech narsani yashirmagan, hujjatlarni to'g'ri topshirgan. Bunday vaziyatda davlat organi baribir ortiqcha to'langan summani qaytarishni so'rashi mumkin. Lekin fuqaro, mening aybim yo'q, men rasmiy to'lovni oldim deb e'tiroz bildirishga haqli. Amaliyotda bunday nizolar hujjatlar, talabnoma mazmuni va qonuniy asoslarga qarab hal qilinadi. Endi kimlar kamroq xavotir olishi mumkin? Agar siz pensiyani rasmiy tartibda tayinlatgan bo'lsangiz, barcha hujjatlaringiz arxidan olingan bo'lsa, ishlash, o'qish, nogironlik, yashash joyi, bank kartasi va boshqa o'zgarishlar haqida vaqtida xabar bergan bo'lsangiz, sizda katta xavf bo'lmasligi mumkin. Yana bir muhim holat. Talabnoma kelmagan bo'lsa ham, vahima qilib borib, menda qarz yo'qmi deb keraksiz ariza yozish shart emas. Lekin shaxsiy kabinetingizni, bank tushumlarini, pensiya miqdori keskin o'zgarmaganini kuzatib turish foydali. Birinchi nozik jihat. Har qanday talabnoma avtomatik ravishda haqiqat degani emas. Talabnomada aniq asos bo'lishi kerak. Qaysi oylar uchun ortiqcha to'lov hisoblangan? Har oy qancha ortiqcha chiqqan? Qaysi hujjat yoki qaysi qonun normasiga tayanilgan? Ortiqcha to'lov nimaning hisobidan yuzaga kelgan? Agar talabnomada faqat siz 2 million so'm qaytarishingiz kerak deb yozilgan bo'lsa, bu yetarli emas. Men bunday vaziyatda doim batafsil hisob-kitobni talab qilishni maslahat beraman. Ikkinchi nozik jihat, xatoni davlat qildi. Demak, men hech qachon qaytarmayman degan fikr ham har doim to'g'ri emas. Masalan, siz bir oyda pensiya 2 marta tushganini ko'rdingiz. Odatda har oy 1 million 500 ming so'm olasiz. Lekin shu oy 3 million tushdi. Siz buni ko'rib turib, hech qanday savol bermasdan yechib oldingiz. Keyin organ xatoni aniqladi. Bu yerda men bilmagan edim deyish qiyin bo'lishi mumkin. Chunki odatdagi to'lovdan 2 barobar ko'p pul kelgani ko'rinib turibdi. Shuning uchun kutilmagan katta tushum bo'lsa, darrov aniqlashtirish kerak. 3-nozik jihat. Pensiya kartasi shaxsiy hisoblanadi. Ko'p oilalarda pensionerning kartasi farzanda turadi. Onam keksa, men doğrusini olib beraman. Otam yurmaydi, men bankomatdan yechaman degan holatlar bor. Bu hayotiy jihatdan tushunarli.
lekin yuridik tomondan ehtiyot bo'lish kerak. Agar pensioner vafot etsa, karta orqali pul yetishni davom ettirish katta muammo tug'diradi. Vafotdan keyingi to'lovlar qonuniy meros sifatida avtomatik sizniki bo'lib qolmaydi. Meros, dafn puli, oxirgi oy pensiyasi kabi masalalar alohida tartibda hal qilinadi. Shunchaki kartadagi pulni yechib olish to'g'ri yo'l emas. 4-nozik jihat, pensiya miqdorining kamayishi har doim qarz bor degani emas. Ba'zan qayta hisob-kitob bo'ladi. Qonunchilikdagi o'zgarishlar bo'ladi. Hujjat tasdiqlanmagani uchun vaqtincha to'xtatish bo'ladi. Bank rekvizitida muammo bo'ladi. Shuning uchun pensiyam kamaydi. Demak, menga qarz yozishdi deb qo'rqmang. Avval sababini yozma ravishda oling. 5-nozik jihat talab muddati masalasi. Ayrim hollarda davlat organlari juda eski davrlar bo'yicha ham talab qo'yishga urinishi mumkin. Masalan, 2016 yildan 2020 yilgacha ortiqcha to'langan deb 2025 yilda xat yuborilishi mumkin. Bunday vaziyatda muddatlar qachon aniqlangani, kimning aybi borligi, fuqaro bu haqda bilgan-bilmagani juda muhim. Har bir ishda muddat masalasi alohida ko'tarilishi kerak. Fuqaro yozma e'tirozida qaysi davr uchun talab qilinyapti va bu talab muddati qanday asoslangan deb so'rashi kerak. 6-nozik jihat qarzni pensiyadan ushlab qolish. Ba'zan pensionerga sizdan har oy pensiyangizning bir qismi ushlab qolinadi deyishadi. Bu ham qonuniy tartib asosida bo'lishi kerak. Odamning butun pensiyasini birdan olib qo'yish, uni yashash uchun mablag'siz qoldirish mumkin emas. Ushlab qolish foizi qaror asosi pensioner roziligi yoki sud qarori kabi jihatlar tekshiriladi. Agar sizdan hech qanday tushuntirishsiz pul ushlab qolish boshlangan bo'lsa, albatta yozma izoh talab qiling. 7-nozik jihat. Og'zaki aytishdi degan gapga ishonib pul to'lamang. Kimdir qo'ng'iroq qilib, sizda qarz bor, mana shu hisob raqamga o'tkazing desa, ehtiyot bo'ling. Hozir firibgarlik ham ko'p. Rasmiy talabnoma, tashkilotnoma, bank rekviziti, qaror raqami, hisob-kitob, mas'ul xodim ma'lumoti bo'lmasa, pul o'tkazmang. Har qanday to'lov faqat rasmiy kanallar orqali va hujjat asosida bo'lishi kerak. 8-nozik jihat. Pensionerning o'zi aybdor bo'lmasa ham hujjatlarni saqlash juda muhim. Ko'p odamlar eski mehnat daftarchasini, ish haqi ma'lumotnomasini, pensiya tayinlash qarorini, bank tushumlarini yo'qotib qo'yadi. Keyin nizo chiqqanda isbotlash qiyinlashadi. Shuning uchun men har bir oilaga pensioner uchun alohida papka qilishni tavsiya qilaman. Pasport nusxasi, mehnat daftarchasi nusxasi, pensiya tayinlash hujjatlari, nogironlik bo'yicha xulosalar, o'qish ma'lumotnomalari, arxiv javoblari. Barcha arizlar nusxasi, bank ko'chirmalar shu papkada tursin. Birinchi qadam, vahimaga tushmang va darrov pul to'lamang. Talabnoma keldi degani siz darhol aybdorsiz degani emas. Avval hujjatni o'qing. Unda kimdan, qancha, qaysi davr uchun, qanday asosda pul so'ralganini aniqlang. Agar pensionerning ko'zi yaxshi ko'rmasa yoki tushunmasa, farzandlari bilan birga o'qing. Ikkinchi qadam, yozma ravishda batafsil hisob-kitob so'rang. Arizada shunday mazmunda yozish mumkin. Menga nisbatan ko'rsatilgan ortiqcha to'lov bo'yicha oyma-oy hisob-kitobni, ortiqcha to'lov yuzaga kelish sababi, asos bo'lgan hujjatlar nusxasi va ushbu summani qaytarish bo'yicha huquqiy asoslarni taqdim etishingizni so'rayman. Buni 2 nusxada yozing. Bir nusxasini topshiring, ikkinchisiga qabul qilingan sanani, kirim raqamini qo'ydiring. Agar elektron murojaat yuborsangiz, tasdiq raqamini saqlang. 3-qadam, o'z hujjatlaringizni yig'ing. Agar masala ish staji yoki ish haqi bilan bog'liq bo'lsa, mehnat daftarchasi, arxiv ma'lumotnomasi, korxona bergan ma'lumotnoma. Pensiya tayinlangan paytdagi hujjatlar kerak bo'ladi. Agar masala ishlash bilan bog'liq bo'lsa, mehnat shartnomasi, buyruq, soliq yoki mehnat bazasidan ma'lumot, ishga kirgan va chiqqan sana kerak. Agar masala o'qish bilan bog'liq bo'lsa, ta'lim muassasasidan kunduzgi yoki sirtqi shakl haqida ma'lumotnoma oling. Agar masala nogironlik bilan bog'liq bo'lsa, tibbiy ijtimoiy ekspertiza xulosalari, guruh berilgan sanalar va muddatlar kerak. 4-qadam. Ortiqcha to'lov sababini aniq ajrating. Men buni juda muhim deb hisoblayman. Sabablar 3 xil bo'lishi mumkin. Birinchisi fuqaroning aybi, yolg'on hujjat, yashirilgan ma'lumot, o'zgarish haqida xabar bermaslik. Ikkinchisi boshqa tashkilotning xatosi. Korxona noto'g'ri ma'lumot bergan, arxiv noto'g'ri javob bergan. Uchinchisi pensiya organining yoki tizimning xatosi. Noto'g'ri hisoblash, 2 marta to'lash, kechiktirib to'xtatish. Har bir sababda javobgarlik masalasi boshqacha bo'ladi. 5-qadam. Agar rozi bo'lmasangiz, yozma e'tiroz bering. E'tirozda hissiyot emas, fakt yozing. Masalan, men noto'g'ri ma'lumot bermaganman.
pensiya tayinlash uchun taqdim etilgan hujjat rasmiy tashkilot tomonidan berilgan. Ortiqcha to'lov mening aybim bilan yuzaga kelgani isbotlanmagan. Shu sababli talabni qayta ko'rib chiqishingizni so'rayman. Agar talab muddati eski bo'lsa, talab qaysi muddatga asoslanib qo'yilganini tushuntirishni so'rayman deb yozing. 6-qadam. Agar siz haqiqatan ham ortiqcha pul olinganidan olsangiz bo'lib to'lashni so'rang. Ko'p pensionerlar bir yo'la 1 million yoki 2 million so'm topib bera olmaydi. Bunday vaziyatda ariza yozib, moddiy ahvolingizni tushuntiring. Pensiya miqdori, dori-darmon xarajatlari, kommunal to'lovlar, qaramog'ingizdagi shaxslar. Qarzni pensiyamdan har oy maqbul miqdorda ushlab qolish yoki bo'lib to'lash jadvalini belgilashni so'rayman deb murojaat qilish mumkin. Bu insoniy va amaliy yechim bo'lishi mumkin. 7-qadam, agar bosim bo'lsa, yuqori turuvchi organga yoki sudga murojaat qiling. Sizga hozir imzo qo'ying. Hozir to'lamasangiz yomon bo'ladi. Sudga beramiz deb bosim qilishsa, qo'rqmang. Har bir fuqaro hujjat bilan tanishishga, nusxa olishga, e'tiroz bildirishga, vakil yoki advokat yollashga haqli. Ayniqsa katta summa bo'lsa, maslahatsiz imzo qo'ymang. Ba'zan odam qarzni tan olaman degan mazmundagi hujjatga tushunmasdan imzo qo'yib yuboradi. Keyin o'zini himoya qilish qiyinlashadi. 8-qadam. Pensioner vafot etgan bo'lsa, kartadan pul yechishni to'xtating. Eng to'g'ri yo'l vafot holatini ro'yxatdan o'tkazish, tegishli organlarga xabar berish. Bank va pensiya organi bilan qonuniy tartibda masalani hal qilish. Agar karta hisobiga vafotdan keyin pul tushsa, uni ishlatib yubormang. Chunki keyin baribir talab keladi va oilaviy janjal, qarz, sud xarajatlari paydo bo'lishi mumkin. 9-qadam. Barcha muloqotni yozma qiling. Og'zaki gap bugun bor, ertaga yo'q. Siz ariza topshirsangiz, nusxasiga muhr yoki kirim raqami oling. Telefon orqali aytilgan ma'lumotga tayangan holda harakat qilmang. Bank ko'chirmalarini oling. To'lov kvitansiyalarini saqlang. Agar biror summa qaytarilgan bo'lsa, albatta rasmiy chek yoki kvitansiya bo'lsin. 10-qadam. Yaqinlaringizni ham ogohlantiring. Ko'p muammo pensionerning o'zi emas. Farzandlari hujjatlarini noto'g'ri yuritgani, kartadan bexabar pul yechgani, o'qish shakli o'zgargani aytmagani, ishga kirgani yashirgani sababli chiqadi. Oilada bitta odam mas'ul bo'lsin, pensiya hujjatlari, kartalar, arizalar, o'zgarishlar bo'yicha nazorat qilsin. Birinchi misol, 72 yoshli otaxon har oy 2 million so'm pensiya olgan. Bir kuni unga 1 million so'm ortiqcha to'lov borligi haqida xat kelgan. Sababi sifatida 1994 yilgi ish haqi ma'lumotnomasi noto'g'ri deyilgan. Otaxon o'sha ma'lumotnomani o'zi yozmagan, sobiq korxona bergan. Bunday holatda u darrov to'lamasdan korxona yoki arxiv ma'lumotlarini, pensiya tayinlash paytidagi hujjatlarni so'rash kerak. Chunki uning aybi isbotlanmasdan barcha javobgarlikni faqat unga yuklash adolatli bo'lmasligi mumkin. 2-misol. Pensioner ayol vafot etgan. Lekin qizi uning kartasidan 2 oy pensiyani yechgan. Qizi men onamning qarzlarini yopdim, dafn xarajatiga ishlatdim deydi. insoniy jihatdan tushunarli, lekin huquqiy jihatdan bu pulning maqomi alohida tekshiriladi. Vafotdan keyingi to'lovlar odatda qaytarilishi talab qilinadi. Dafn xarajatlari yoki boshqa to'lovlar bo'yicha esa alohida rasmiy tartib bor. Shuning uchun bunday holatda kartadan pul yechish emas, rasmiy murojaat qilish kerak. 3-misol. O'quvchisini yo'qotganlik pensiyasi olayotgan talaba kunduzgi ta'limdan sirtqiga o'tgan. U men baribir o'qiyapman-ku deb o'ylagan. Lekin to'lov sharti aynan kunduzgi ta'lim bilan bog'liq bo'lsa, ortiqcha to'lov chiqishi mumkin. Bu yerda o'qish shakli sana, ta'lim muassasasining ma'lumotnomasi pensiya organiga qachon xabar berilgani juda muhim bo'ladi. 4-misol. Pensionerning kartasiga bir oyda odatdagidan ancha ko'p pul tushgan. U balki oshirilgandi deb hammasini ishlatdi. Keyin ma'lum bo'lishicha, tizim xatosi sababli 2 marta to'lov o'tgan. Bunday vaziyatda eng to'g'ri yo'l darhol bankdan ko'chirma olib, pensiya organiga murojaat qilish edi. Kutilmagan ortiqcha tushum har doim tekshiruv talab qiladi. Bugungi mavzuda eng muhim fikr shuki, pensionerga ortiqcha to'lov bo'yicha talab kelgan bo'lsa, darrov vahimaga tushmang, lekin beparvo ham bo'lmang. Talabning asosini, hisob-kitobini, davrini, sababini va sizning aybingiz bor yo'qligini tekshiring. Agar vafotdan keyingi pensiya yechilgan bo'lsa, ishlash yoki o'qish bo'yicha o'zgarish yashirilgan bo'lsa, noto'g'ri hujjat berilgan bo'lsa, pul qaytarish talabi real bo'lishi mumkin. Agar xato davlat organi yoki tizim tomonidan yuzaga kelgan bo'lsa, siz e'tiroz bildirishga va huquqingizni himoya qilishga haqlisiz. Mening maslahatlarim oddiy.
Rasmiy talabnomasiz pul to'lamang. Batafsil hisob-kitob so'rang. Barcha hujjatlarni yig'ing, yozma e'tiroz bering. Katta summalarda mutaxassis bilan maslahat qiling. Pensioner vafot etganidan keyin kartadan pul yechmang. Kutilmagan ortiqcha tushumlarni darhol tekshiring. Agar sizga yoki tanishingizga shunday talabnoma kelgan bo'lsa, izohlarda yozing. Qancha summa so'ralyapti, qaysi sabab ko'rsatilgan, qaysi hududda bo'lyapti. Men keyingi videolarda eng ko'p uchrayotgan holatlarni alohida tahlil qilib beraman. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu videoni pensioner ota-onasi, bobo buyisi yoki nafaqa olayotgan yaqinlari bor odamlarga yuboring. Bu ma'lumot kimningdir millionlab so'mini asrab qolishi mumkin.